Бирни туман ички ишлар бўлими ҳамда йўл ҳаракати хавфсизлиги бошқармаси бўлими ходимлари томонидан туманларни боғловчи постларда назорат ишлари мунтазам йўлга қўйилган. Мамлакатимизда коронавирус пандемиясы сабабли жорий қилинган карантин даврида қаттий чеклоулар, чора-тадбирлар ўрнатилди. Вирус тарқалишининг олдини олиш учун кундан-кунга чора-тадбирлар қаттийлаштирилди. Ана шундай шароитда юртдошларимизнинг карантин қонун-қоидаларга қаттий амал қилиши талаб этилади ва бу талаб ўз навбатида халқимизнинг саломатлигини, тинч-осоишталигини таъминлайди. Қаттий карантин ўрнатилган дастлабки кунларда Бирни туманида туманлар аро чегара постлари 24 soat davomida doimiy nazorat tartibini o'rnatdi. Har postda ichki ishlar bo'limi, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, maxsus dezinfektor va tibbiyot xodimlaridan iborat jamoalar kunduzgi va kechki navbatchilik tizimida ish olib bormoqda. Har bir harakatlanayotgan avtomashina raqami, rusumi, yo'lovchilarning tibbiy holati xulosa va dezinfeksiya ishlari amalga oshirilgach harakatlanish uchun ruxsat beriladi. Республикамызның Хоразм вилояты ва Қорағалпоқстон Республикасы Бирни туманыны боғлаучы Амударио көприге чолыш постыда навбатчылык үчүн барча шароитлар мавжуд. Бирни туманы йол харакаты хавсиздиги бөлімі башлығы капитан Искандаровның тәкитләшке барча постлар доими шай холатке келтірілген болып, ішчі хызматчы ходымларның хам соғлиге назорат остиге алынген. Қорағалпоқстон Республикасы Бирни туманыда карантин қайдаларыға қатты амал қылыш бойынша туманлар ара 4-та пост тәшкіл қылынып, хар бір постта Бирни туманы ішкі ішлер бөлімі, йол харакат хавсызлығы ходымлары, махсус дезинфекторлар ва бір нафар тіббі ходымнан ібара жамаалар хызмат қылып келмақта. Туманлар тумандагі 4-та чегара пост арқалы кіріп келеяткен, хар бір автомашина egasidan nima maqsadda kelayotgani, avtomashina raqami, u ichidagi yo'lovchilarning tibbiy holati tekshirilib, keyin dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Keyin harakatlanish uchun ruxsat berilmoqda. Har bir postda 60 yoshdan oshgan avtomashina boshqaruvchilarga uydan chiqmaslik, sog'lig'iga e'tibor berish tushuntirilib kelmoqda. Hozirgi kunda Бирни tumani hududida Бирни urganichi yo'l chalish postida xizmat qilib kelmoqdamiz. Bu postda hamma sharoit yaratilgan, barcha fuqarolardan hozirgi kunda karantin qoidalariga qat'iy amal qilib, uydan chiqmasliklarini so'rab qolaman. Postlarda qo'shma palatkalar, maxsus avtomashinalar mavjud. Avtomashinada harakatlanayotgan 60 yoshdan oshgan yo'lovchilarga ko'chaga chiqmaslik tushuntirilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolardan zarurat bo'lmasa uydan chiqmaslik, tibbiyot xodimlarining tavsiyasiga amal qilishni so'rab qolamiz. Qator soha xodimlarining xalq salomatligini o'ylab biz ishda qoldik, o'z salomatligingizni o'ylab uyda qoling degan shioriga amal qilgan holda qilayotgan fidoiy mehnatlarini qadrlaydik. Hudud yangiliklari informatsion dasturidan o'rin olgan lavhalar hozircha nashrlardan iborat edi. Biz siz uchun eng muhim yangiliklarni yetkazib berishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda etibni kuzatishda davom eting. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz. Hammaga rahmat.